Ushbu qolipimiz 12 ta gazoblok g'ishtlarni ishlab chiqarishi mumkin. 62, 20, 30 razmerli. Endi bu yerda hozir quyilish jarayoni 5 ta qolip bilan 2 kishi bir kunda o'ynab kulib 120 dona mana shunday gazoblok bloklarini quyishyapti. Buni endi har bir donasidan eng minimalida ishchi ishlatganingizda ham 4000 so'mdan foyda qolishi mumkin ekan. Shunaqangi biznes sizni qiziqtiryaptimi? O'zbekiston bo'yicha dastavkalari mavjud. Va uni ichida mana bunday o'zini bachoklari, issiqqina va mana bunday ikkita qoliplari va undan tashqari suv bachoklari, bu issiq suv bilan ishlashligi uchun suv bachoklari va maxsus o'zini suv isitib berish tentlari va undan tashqari garelkalari bilan birgalikda hammasi o'rgatib qo'yiladi va 2100 dan ushbu uskunani oladigan bo'lsangiz, sizga endi Samarqanddan u yog'igacha qo'shilib qolishi mumkin va sizga endi qo'shni davlatlarga ham yetkazib berishadi. 2100 ga hammasi ichida bo'ladi. Mana shunaqangi biznesni o'rganib, endi oilaviy biznes qilmoqchi bo'lganlarga past raqamlarni qoldiramiz va ushbu biznesda qo'llamoqchi bo'lganlar uchun gazoblok biznesi zo'rlar bizneslardan.